İçki işler vazirliği akademiyası da internette sadır etiliyotken huquqbuzarliklar profilaktikası ve kiber xavfsizlikni ta'minlashning dolzarb masalalar mavzusida respublika ilmiy amaliy konferensiyasi bo'lib o'tdi. Unda vazirlik, idora ve tashkilotlar, huquqni muhofaza etuvchi organlar vakillari ishtirok etdi. Jarayonlardan muhabirimiz Oralbek Hamidullayev xabar qiladi. Bugungi kunda kiber xavfsizlik masalasi juda muhim hisoblanadi. Jamiyatimiz axborot texnologiyalariga har qachongidan ham ko'proq qaram bo'lgan bu davrda kiber xavfsizlik ahamiyati kun sayin ortib bormoqda. Tadbirda so'z olganlar ayni fikrlarini aytib o'tishdi. Shu bilan bir qatorda kiber olamda yuzaga kelayotgan zamonaviy tahdid va xavf-xatarlar tobora ko'payib borayotgani ham ta'kidlandi. İnternet tarmoqlaridan foydalanib sodir etilayotgan yoki axborot kommunikatsiya texnologiyalarini o'ziga nisbatan sodir etilayotgan jinoyatlarning oshib borayotganligini ko'rishimiz mumkin. Ko'pchilik insonlarda kiber xavfsizlik o'zi nima degan haqli savol paydo bo'lishi mumkin. Kiber xavfsizlik bu kompyuter tizimlari, tarmoqlari, qurilmalari va dasturlarni har qanday turdagi kiber hujumlardan himoya qilish amaliyotidir. Kiber xavfsizlik tahdidi esa ma'lumotlarni buzish, ma'lumotlarni o'g'irlash yoki umuman raqamli hayotni buzishga qaratilgan zararli harakatlardir. Jabrlanayotgan shaxslar kiber xavfsizlik bilan bog'liq ma'lumotlar bo'yicha bilim darajasining yetarli emasligi natijasida shunday jinoyatlardan jabrlanib qolayotganligini guvohi bo'ldik. Mana shu jinoyatlarni oldini olish bo'yicha ishchi guruh tomonidan ham bir qator ishlar amalga oshirildi. Tadbirda voyaga yetmaganlar tomonidan internet tarmog'i orqali sodir etilayotgan huquqbuzarliklar tahlil qilinib, bilib bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolayotgan yoshlar bilan amalga oshirilayotgan profilaktik tadbirlar, virtual olamdagi tahdidlarning oqibatlari haqida ma'lumotlar berildi. Oralbek Hamidullayev, Dilshod Soatov, Hudud informatsion dasturi uchun.